Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ey qirolicham, ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Salyut otardim, seni xursand qilmoqlik uchun zo'r narsalar o'ylab topardim. Chiqa qolsang bir aylanardik anhor bo'yi yo'lchalarini, yaxshilab tanishtirardim eski shahar ko'chalarini. Ko'chaga chiq. Turon deydilar. Qadim yerimizni Turon deydilar. Bir onadan 5 ta o'g'lim deydilar. 5 viloyat, 5 hokimi bor uning. Balkan ahal, Marlaba Tashoz. Kimgadir kutasiz, toqat qilasiz. Kimgadir kuyasiz, kimga kulasiz. Gohida kekayib chetda turasiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Alamlar, qayg'ular o'tar bilasan. Yallolar, tillolar o'tar bilasan. Bir kuni Xudoyim kutar bilasan. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Bilamiz hammamiz bandayu ojiz. Bilamiz dunyoga bizlar mehmonimiz. Bugun kelgan bo'lsak erta ketamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Sochlarimning qorasidan oqlari ko'p. Yuragimning sof joyidan tog'lari ko'p. Xalqimizning yaxshi gapidan g'iybati ko'p. Nahotki bu dunyo yolg'onchi dunyo. Yaxshilarga tekis yo'lda yurim yo'qdir. Nomardlarga o'lim yo'qdir. O'lim yo'qdir. Haq deganga tinim yo'qdir. Shafqat hurdir. Ko'rganliging buncha ham ko'pmi? Yolg'on dunyo. Yaxshi yomonlaring ichra bir zarraman. Yomoningmandek yaxshilik axtaraman. Dardim bilan o'lmay yurgan bir insonman. Nahotki bu dunyo yolg'onchi dunyo. Devona yurgancha o'zga yurtlarda unib o'sgan o'z yurtingdan ayrilma. Bu dunyoning ismi gulmas, pul dunyo. Boy bo'laman deb izzatingdan ayrilma. Kimlar qashshoq bo'lar, kimlar boy bo'lar. Har kishining baxti iqboli bo'lar. Baxting kelsa har Xudodan kelsin. Boy bo'laman deb izzatingdan ayrilma. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin. To'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda bola davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Farzandlar o'zligi voyaga ketsin, to'ylar ko'ra boshimiz osmonga yetsin. So'rayman Alloh Xudoyimdan faqat kelin va kuyovlarimizga hamisha baxt yor bo'lsin deb. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz, qadri baland qadrdonlarimiz. Barchalaringizni joylaringizda turishlaringizni so'raymiz. Davramizga kelin kuyovlarimizni taklif qilamiz. Marhamat, qani davom etamiz. Sog' bo'ling, yoshlarimizni davom etamiz. Asta-asta qadam bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Qiyo bilan xurom aylab, ibo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, ibo bilan kelibdi. Kelibdi, yor kelibdi, hayo bilan kelibdi. To'y xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Boyoqdan quyosh chiqib ziyo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andishayu odobiga sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, yor kelibdi, ibo bilan kelibdi. O'zi ko'z qo'ygan misol kuyov bola yonida, go'yo Tohir Zuhro bilan kelibdi. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Boshiga bir qushi qo'nib, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, ibo bilan kelibdi. Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlarimiz. Assalomu alaykum to'yimizga tashrif buyurgan aziz mehmondo'stlarimiz. Urf odatlarimizga ko'ra to'yimizni kelin salom bilan boshlaymiz. Avvalambor kelin salomimizni yaratgan Allohim akamga, payg'ambarlarimizga hamda oilaning buyuklariga, ondan so'ngra to'y egalari va to'y bekalari, kuyovto'ramiz Dastonjonning amma-yu xolalari, tog'a akalari, barchalaringizni qo'limizning atrofiga taklif qilamiz. Marhamat qilib kelin salomimizga boshlaymiz. Kelin salomimizga boshlar ekanmiz, bugun to'yimizda qatnasha olmayotgan, to'yimizda uzoqlardan o'zlarining duolarini berib turgan, yoshlari ulug', qadamlari qutlug', duolari mustahkam bo'lgan eng buyuklarimizdan boshlaymiz. Avval aylab Allohni yod etaylik yaronlari, payg'ambarlar ruhini shod etaylik yaronlari. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang Allohim sizga salom yor yor. Baraka toping kelinimiz, baxtli bo'lsin kelinimiz deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan. Hayqaylatib qo'y bergan, bay-baylatib qo'y bergan, qabul aylang buyuklari, kuyovto'ramizning bobo momolari. Bugun to'yimizda qatnasha olmay, uzoqlardan duolarini berib turgan, duolari mustahkam bo'lgan nabira kelinlaridan Dastonjonning bobo momolariga videokamera orqali kelin salomimizni yo'llab qo'yamiz. Nabira kelinlar muborak bo'lsin, qadamlari qutlug' bo'lsin, nasib bo'lsin nabira kelinning qo'llarida choy ichish momo bobolariga nasib qilsin. Sochini qiyshiq taragan, o'g'il tug'il kerilgan, kelin ko'rib suyungan, qabul aylang qaynonasi, sizga kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonajoni, qaynonasi, sizga kelindan uch salom. Kelinlar muborak bo'lsin. Opaxonamiz, nasib bo'lsa keliningizning zo'rasi qaynonasining xomiridan olingani rost bo'lsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan. Ammo keliningiz ham sizga o'xshagan go'zal ona bo'lsin nasib bo'lsa. Keliningiz xizmatkor, mahallaning eng go'zal, eng sarishtali kelini bo'lgani rost bo'lsin. Kelin kelin desinlar, janon kelin desinlar. Dastonjon ishdan kelganlarida qo'llariga egilib suvlar quysinlar. Kelin kelin desinlar, janon kelin desinlar. Qaynonasi kelinjon deganda labbay xolajon deb yugurib xizmat qilsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan qaynonasiga yana bitta salomimizni yo'llab qo'yamiz. Kelin muborak bo'lsin. Qizni topish sizdan degan, xarajati bizdan degan. Qabul aylang bekaxonlari, Mehrigulxon bekaxoni uchun, Gulchehraxon bekaxoni uchun kelinimizdan uch salom. Kelin salom, assalom Gulchehraxon uchun, Mehrigulxon bekasi uchun kelinimizdan uch salom. Kelin muborak bo'lsin, opalar. Beka emas, opalar bo'lsin. Nasib bo'lsa xonadoningizga yana bitta qiz singlingiz qo'shilgani rost bo'lsin deb kelin salomimizni davom ettiramiz. Amma keldi to'yga, hamma keldi to'yga. Qabul aylang ammajonlar, sizlarga kelindan uch salom. Kelin salom, assalom xolalariga ham kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang amma xolalar, sizga kelindan uch salom. Kelinlar muborak bo'lsin xolalari, ammalari. To'yga bosh-boshlik qilgan, eshikda mehmonga xush kelding degan, qabul aylang tog'alari, akalari, sizga kelindan uch salom. Kelin salom, assalom tog'alariga, akalariga Dastonjonni kelinimizdan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang akajonlar, sizga kelindan uch salom. Kelinlar muborak bo'lsin, tog'alari, akalari, to'ylar muborak bo'lsin. Dastonjon bugun bo'ydoqlar safidan qaytarib, xonadoningizga yana bitta farzand qo'shildi deganman. Bir qarsaklaringiz bilan. Uzun ko'ylak kiyganlari, to'yda xizmat qilganlari, qabul aylang amakilari, sizga kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Dastonjonning katta yakasi, sizga kelindan uch salom. Kelin muborak bo'lsin, to'ylar qutlug' bo'lsin. Bo'laman, bo'lam, bo'layin, bo'lam desa o'layin. Bo'lajonim to'y qilganda yugurib xizmat qilayin deb bolalar uchun Dastonjonlar kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang bo'lajonlar, sizlarga kelindan uch salom. Kelin muborak bo'lsin. Kostyum shimlari yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizlarga kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga kelindan uch salom. Barcha kuyov jo'ralarimizga Daston kabi kuyov bo'lish yarashsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan davom etamiz. Oq ko'ylaklari yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Qabul aylang Zarobchining mard yigitlari, sizlarga kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang Tojikistonda birga o'qigan Dastonjonlar, kursdosh o'rtoqlari, oshnolari, sizlar uchun kelindan uch salom. Qabul qilinglar, to'ylar muborak bo'lsin. Omad yigitlarimiz, kelin muborak bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. To'ylaringiz to'yga bersin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketsin. Barcha barchalaringizga, to'y qilmagan yigitlarimizning hammalariga Dostonbek kabi kuyov libos yarashsin deganlar. Qarsaklaringiz bilan davom ettiramiz. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona xo'sh degan. Qabul aylang yangalari Dastonjonlar, sizlarga kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang ovsinjonlar, ovsin emas, singil bo'lsin sizga. Kelin salom yor yor. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz deganlar. Omon bo'lingizlar yangalari. To'ylar muborak bo'lsin. Qadamlari qutlug' bo'lsin. Mehmonimiz bo'lgan nafaqat Turkmanistonlik mehmonlarimiz, O'zbekistondan tashrif buyurgan aziz opaxonimiz Sanam yangasi uchun kelin muborak bo'lsin demizda kelinimizdan uch salomimizni sizga yo'llab qo'yamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Xonadonlaringizga to'ylar yarashsin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketsin deb to'yimizni davom ettiramiz. Kelinimizning ajoyib salomlari bilan Dostonbek uchun atalgan salomlarni qabul qiling deb. Yigitlarning to'rasi, kuyov jo'raning jo'rasi, qabul aylang Dostonbek, sizga kelindan uch salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang kuyov jo'ra, sizga kelindan uch salom. To'ylar muborak bo'lsin. Birga qo'sha qarab, baxtli xonadonlaringizning baxtli kelin kuyovlari bo'lingizlar deb to'yimizni davom ettiramiz. Kelin kuyovlarimiz uchun baxt sozi, vals sozi. Marhamat, kelinimizning oy yuzini Dastonjon ochib qo'yishingizga ruxsat beramiz. Yoshlar baxtli bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan ilohiy ataganingiz to'ylarni ko'rsin Dastonjon. Quchog'ingizga har doim habibiy xok yarashsin. لو الف العالم مش ممكن زي غرامك انت الاقي غرام. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هواك، تعال نعيش اجمل ايام. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هوايا، تعال نعيش اجمل ايام. كان اجمل يوم في حياتي يوم ما قابلتك يا حياتي، ما قدرتش اتحمل من غير ما افكر لحظة لاني بدوب في هواك. خدتني من كل الناس، عشت في اجمل احساس، ونسيت يا حبيبي الدنيا معاك. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هواك، تعال نعيش اجمل ايام. لو اقول لك انا شايلك جوا عيني والدنيا دي شاهدة علي، انا جنبك وبحبك مش ممكن اقدر انا يا حبيبي في يوم انساك. بتمنى العمر يطول وافضل احبك على طول، ده انا ياما حلمت اكون وياك. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هواك، تعال نعيش اجمل ايام. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هوايا، تعال نعيش اجمل ايام. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هوايا، تعال نعيش اجمل ايام. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك. ضمني خليك ويايا، دوبني ودوب في هوايا، تعال نعيش اجمل ايام. Assalomu deymiz va ta'zim qilamiz. Siz aziz mehmon do'stlarimizni to'yingizga chorlaymiz. Bugungi kunimizga kelgan barcha mehmon va mezbonlarimiz nomidan davrimiz to'yga yarashgan kelin kuyovlarimizni nikoh to'ylari bilan qutlaymiz. Assalomu deymiz va ta'zim qilamiz. Siz aziz mehmon do'stlarimizni to'yimizga chorlaymiz. Bugungi to'yimizga kelgan barcha mehmon va mezbonlarimiz nomidan davrimiz to'riga yarashgan Dastonjon ila Habibaxonlarni bugungi nikoh to'ylari bilan qizg'in qutlaymiz. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlarimiz. Assalomu alaykum shu xonadon ahlini hurmatlab izzatlar. Matiyevlar oilasi ila Tashboyevlar oilasini hurmatlab izzatlab kelgan hamma qarindoshlarimiz, yoru birodarlarimiz, opa singillarimiz, go'zal qizlarimiz, pahlavon yigitlarimiz. Assalomu alaykum. Davrimiz to'riga yarashgan to'yimizning podshosi Dastonjon, yoniga yarashgan go'zal mahbuba qizimiz Habibaxon. Bugungi nikoh to'ylaringiz bilan tabriklar ekanmiz. Avvalambor mana shu to'yimizni buyuklari bilan tanishtirib o'tar ekanmiz. Allanazarovlar oilasi mana bugun katta to'ylarning sababkorlari. Rahmatli Allanazar akamizni farzandlari, Ayimgulxon akamizni farzandlari Dastonjon davrimiz to'riga yarashgan kuyov bo'ldilar. Mana bugun Suyundik akamiz ila Qizlargulxon akamizning farzandlari Habibaxon davrimiz to'riga yarashgan kelin bo'ldilar. Avvalambor bugungi to'yimizning oliylarini farzand to'ylari bilan tabriklaymiz. Bugun Allohdan niyat qilgan, orzu qilgan, bizdan sizdan ko'p bu kunlarga qarashgan oilaning buyuklariga farzand to'ylari muborak bo'lsin. Har kimni mana shunday to'ylarga yetkazsin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketsin. Ayimgul opamiz, hayotda nimaiki yaxshi niyatlar bor bo'lsa, farzandlaringiz uchun bo'lsin. Suyun akamiz, Qizlargulxon yangamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Davrimiz to'riga yarashgan to'yimizni podshosi Dastonjon, yoniga yarashgan go'zal mahbuba kelinimiz Habibaxon. Sizlarni avvalambor bugungi nikoh kechalaringiz ila mustaqil hayotga qo'ygan shahdam qadamlaringiz bilan tabriklaymiz. Baxtli xonadoningizning baxtli kelin kuyovlari bo'lingizlar. Nasib bo'lsa, quchoqlaringizga bitta emas, egiz farzandlar yarashib, hayotda eng go'zal ona-ota bo'lingizlar. Nasib bo'lsa, ona-otalaringizning quchoqlariga nabiralar yarashib, to'ylarimiz to'yga ulashib yursin. Sizga bo'lgan niyatlarimiz Allohdan barakasi bilan bergani rost bo'lsin. Nasib bo'lsa, kelin kuyovlarimiz baxtli xonadonning baxtli kelin kuyovlari bo'lib, bugun kelin kuyovlik lavozimiga ega bo'ldilar. Bir yildan so'ngra ona-otalik lavozimiga ega bo'lsinlar deb niyat qilamiz. Hayotda barcha niyatlarimiz ila yo'lingizga qo'yilgan go'zal gullar kabi hayotingiz go'zal bo'lsin, shirinliklar kabi shirin bo'lsin, yo'lingiz oydin bo'lsin. Charchaganda mehr chashmasidan suv ichib hayotingizni xushlik davom ettiring. Hayotingiz shunday go'zal bo'lsinki, non kabi aziz bo'lsin, qor kabi nafis bo'lsin deb niyat qilamiz. Baxtli xonadonning baxtli kelin kuyovlari bo'lib, Dastonjon kuyov bo'lgan xonadonning boy va badavlat kuyov bo'lganlari rost bo'lsin. Nasib bo'lsa, Habibaxon kelin bo'lib kelgan xonadonning mehrli oqibatli, sarishtali go'zal xizmatkor kelin bo'lgani rost bo'lsin. Birga qo'sha qarab, bir yostiqda qo'sha qarab, baxtli xonadonlariga baxt keltirib, elimizning havas qilgan kelin kuyovlari bo'lib yursinlar deb niyat qilamiz. Tashna qalblar zavqqa to'lib, qora ko'zlar uchun bugun bir-biriga orom baxish bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz shunday go'zaldan bilan. Qutlagimiz kuyov to'ramiz Dastonjon kelinimiz Habibaxonlarni bugungi nikoh to'ylari bilan. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biring suluv, biring polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin Dastonjon, Habibaxon bugungi nikoh to'ylaringiz. Nasib bo'lsa to'yingiz el oldida ismingiz kabi, daston kabi elimizda daston bo'lib yangrasin. Bugungi to'yimizning ilk tabriklash so'z navbatini to'yimizni ochib berish uchun davramizga Dastonjonning faxri jiyanlarini taklif qilamiz. Keling, Faxriddinjon to'yimizning xizmatini izzatidan charchamasdan kelib, shu to'yimizning ilk tabriklash so'z navbati bilan birgalikda to'y bazm kechamizni ochib berishni sizdan so'raymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. mehmonlar, misofir yetkazilgan musofir eldoshlarimiz, mana bugun oqshom kechamizni sababkori bo'layotgan jiyanim do'stlar, kelinimiz ma'lumlarni Visol uyida oqshomida o'tirayotganmiz. Juda xursandman. Hammalarimizga shunday musofir uylarda to'ylar berish nasib qilsin. Nima deymiz? Jiyan Dostonjonim sog'lik kelinini baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Doston jiyan ismi Doston kabi to'ylarini ellarda doston bo'lsin, nasib bo'lsin, dillarda doston bo'lsin. To'ylar muborak. To'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Yana bir marta to'ylar muborak, baxtli bo'lsin. Rahmat sizga, rais bobo. Salomat bo'ling, yo'ldosh Hazratqulov, sizga ham sihat salomatlik tilaymiz. Shirin tilaklar qabul bo'lsin. Allohim barcha niyatlarni hayotga o'tkazsin deb niyat qilamiz. Kelin-kuyovlarimiz baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin, baxtli xonadonning baxtli kelin-kuyovlari bo'lsin deb niyatlarimizni davom etamiz. Ana shuni bilan bugungi to'y bazm kechamizning ilk bor tabrika so'z navbati ila to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Kelin-kuyovlarimiz o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Marhamat, o'tiringizlar. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin deb har bir xonadonda mana shunday to'ylar nasib qilsin deb aziz mehmon do'stlarimiz, aziz qo'shiq shaydolari, san'atkorlarimiz bilan tanishtirib o'tarkanmiz. Ovozi olamga ketgan, Dog'u Dog'iston ketgan. Bugun esa Dastonjon ila Habibaxon to'ylarda o'zining go'zal qo'shiqlari bilan elimizga xizmat qilib kelayotgan, muxlislarning allaqachon olqishini olgan, eng go'zal ovozi bilan elimizga tanilgan Lazizbek Shaulov hamda uning ijodiy guruhi bizning sizning xizmatingizda bo'ladi. Shu bilan birgalikda siz aziz mehmon do'stlarimiz uchun go'zalligi ila qo'shiqlari bilan manzur bo'lib kelayotgan go'zal qizimiz Selbaxon ila mard yigitimiz, yosh san'atkor yigitimiz Behrozjon siz uchun xizmat qiladilar. Sizlarni umrboqiy tasvirda qoldirish uchun to'yimizning xizmatida turgan videokamerachi yigitlarimiz Bakram Production hamda akamiz sizning xizmatingizda bo'ladi. Marhamat qilib to'y bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Barcha barchalaringizni go'zal qo'shiqlarimiz bilan o'rtaga o'yinga taklifga boshlaymiz. Marhamat, navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Oppoq libos yarashibdi bo'yingizga. Qarma qarindosh keldi bugun to'yingizga. Allohdan so'raymiz, nur yog'dirsin uyingizga. Lazizbek Shaulov xizmatidir to'yingizda. Marhamat. Qani ketib davom etamiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Marhamat, sizlarga qo'shilamiz. Ömrümü sana bağladım gülüm, dünya boşlar bahtımı oldum düğme gelin. Bahtımı seninle gördüm günlerim, kim alay dersin benim ömürlük bahtım yarım. Asmanda kuşum benim, sen yürekteşim benim. Ömrüm sana bağladım, gel sırdaşım benim. Asmanda kuşum benim, tek yürekteşim benim. Olsun güllerim, tatlı seninle parçanı, saylar yüzdüm keman. Hayda salomat. Yurish. Barchalar bo'shashmasdan. Qani ketdi. Jamshidga o'sha marhamat. Qani ketdi. Sochlaringni silasam tabibim, bag'rimga bir bosaman tabibim, erkalatib desalar habibim, seni ko'rsam ado bo'laman. Gaplashib o'tirsam, termulib o'tirsam, yonginangda oshiqing bo'lib yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Sevgimni ko'rmasam, bugün menga yor vafotam, sen uchun gulim chalayitam, ishqingda men ado bo'laman. Gaplashib o'tirsam, termulib o'tirsam, yonginangda oshiqing bo'lib yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Qani Jamshidni bo'shashdi. Barchalar sog' bo'ling. Ko'rsam seni quvonaman, ishqingda gulim yonaman, qalbingda guldir olaman, ishqingda men ado bo'laman. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Tabibim, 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 erkalatib desam tabibim, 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 ishqingda men ado bo'laman. Operatorlar yigitga xos. Bos, bos, qamchi bos, ochiq bir yigitga xos. Ey yigit boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Shalag'on boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Yeah. Sizlar uchun. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar. O'rtada o'ynagan o'yinchilarimiz, omon bo'lingizlar. Har doim boshingiz to'ydan chiqmasin, ilohiy ataganlaringiz to'ylarga kelsin. Yuzingizdan kulgu, tabassum sehri sira-sira arimasin. Hech to'yda o'ynashdan charchamangizlar. Omon bo'lingizlar. Shu o'yinchilarimiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Omon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar. Aslo bir qarsaklarimiz Tojikistonda o'qigan studentlarimiz uchun bir yana bir qarsaklaringiz bo'lsin. Omon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar. Davramizni to'ldirib o'ynagan yoshlarimiz. Boshingiz to'ydan chiqmasin, ilohiy ataganlaringiz to'ylardan ketsin. Aslida asl o'yinchi Dostonbekning o'zlari ekan. Omon bo'lsin, boshi to'ydan chiqmasin. Ilohiy ataganlari to'ylarga kelsin, Dostonjon to'ylarda qaytsin. Mana sening ham to'ylaringda qaytayapti. Hamma o'rtada jo'shib o'ynayapti. Mana shu jo'shib o'ynaganlar uchundir. Ayimgul opamiz hamda Qizlargul opamiz farzandlariga to'y berib, orziqib kutib, el oldida katta to'ylar bersin. To'yda yaxshi o'ynaganlarga press qo'ysan deb niyatlagan opaxonlarimizning bugun arzulari tushadi. Chunki bugun davramiz to'yga yarashgan farzandlari, ularning to'ylari. Mana shu farzandlar to'ylarida ham davrada zo'r o'ynagan o'yinchilarga deb atagan Ayimgul opamizning hamda Qizlargul opamizning atagan sovg'alari bor, prezlari bor. Mana shu prezlarimizni davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarga taqdim etib boshlaymiz. Ismlari tutilgan kishilarni o'rtaga prezga taklif qilar ekanmiz. Eshik ocharmisiniz lütfen? O'rtada xizmatkorlar shurdagilarga bir to'y mekan egalariga bir so'yli eshik ocharmisiniz? Marhamat qilib davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarga atalgan prezlarimiz ila qurimizga kuyovto'ramiz Dostonbek bilan yaxshi yomon kunlarni birga o'tkazib, mana bugun to'ylarida ham yonida yondosh bo'lib, ham xizmatda, ham izzatda, ham o'rtada o'yindan charchamasdan o'rtadan o'tib borayotgan Azat ukamiz o'rtada qolsin. Birinchi prezimizni Azat ukamizga atar ekanmiz. Azat bilan yorishib o'ynayman deganlar bor bo'lsa o'rtaga kelsin. Yana davramizga Jamshid ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. O'rtada zo'r o'ynagan yigitlarimizdan kuyov jo'ralarimiz Erkinjon oshnasi, Askar oshnasini o'rtaga prezga taklif qilamiz. Gafur ukamizni, Ramazon ukamizni oq ko'ylakda o'ynagan yigitlarimiz, ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, mana shu pahlavon yigitlarimiz bilan birgalikda go'zal kelinlarimizdan davramizga Patimaxon kelinimizni prezga taklif qilamiz. Go'zal o'ynagan qizimizning yana bittasi Shemshad qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat, ismlari tutilgan kishilar bilan birgalikda Gulistonxon opamiz mehmon opalarimizdan davramizda yaxshi o'ynagan bitta opamiz bor. Guliston opamiz bilan Ziyodaxon singlimizni ham o'rtaga prezga taklif qilamiz. Keling, marhamat, ismlari tutilgan kishilar o'rtaga kelsinlar. Assoba Azat ukamiz bilan yorishib o'ynayman degan bor bo'lsa, Jamshid ukamiz bilan yorishib o'ynayman degan bor bo'lsa o'rtaga kelsin. Marhamat, san'atkorlarimiz zo'r musiqalar bilan prezlarimizga ismlari tutilgan kishilar marhamat kelingizlar. Ramazonjon ukamiz, Gafur ukamiz, qolishmay o'ynagan yigitlarimizdan Erkinjon ukamiz, Askar ukamiz, kuyov jo'ralarimiz. Muzikantli. Jamshidlar endigi partiyada davom ettiramiz. Ammo bolangiz boshingiz to'ydan chiqmasin, iloga ataganlaringiz to'yga ketsin. Chunki yigitlarimizning faqat prezga kelganlar emas, hammasi o'yinchi. Hammasi o'yinchi ekan, xafa bo'lmangizlar, tanlab-tanlab olganlarimiz yana hali davramizda prezlarimiz ko'p. Hali to'yimiz davom etadi. Bu birinchi partiyadagi prezlarimiz. Aziz mehmondo'stlarimiz, hali to'y boshidan prezlari. Endi esa tabriklar so'z navbatiga o'tar ekanmiz, marhamat qilib. Onalari ko'zida porlasin quvonch, otalari qalbida chug'lasin g'urur. Kelinchak bu baxtingni baxtsizlarga soch, dunyoni tebratsin sen ulashgan nur. Kelinchak kulishing bunchalar go'zal, yurakdan quyilib kelmoqda g'azal. Ona diyorimda baxtiyor o'sgin, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavolda. Dostonjon Habibaxon, yana bir bor bugungi nikoh to'ylaringiz bilan tabriklar ekanmiz. Bugungi to'yimizning kelin kuyovlari Tojikistonda birga o'qib, yaxshi yomon kunlarni birga o'tkazib, yaxshi kunlarda ajoyib yerlarda bir-biriga sevgi izhor qilib, sevib, sevilishib, mana bugun nasib qilibdiki Istanbulda to'ylarni berish. Kelin kuyovlarimiz, bugun sizlar uchun hayotda eng unutilmas bir kechangizning bittasi. Hamda shu kelin kuyovlarimiz bilan, Dastonjon va Habibaxonlar bilan Studentlik davrini birga o'tkazgan tojikistonlik student yigitlarimiz, qizlarimiz, barchalaringizni qurimizning o'rtasiga taklif qilamiz. Asobi tarix fakulteti o'rganuvchilari, studentlari, tabriklash so'z navbatiga sizlarni taklif qilar ekanmiz. Dastonjonni hurmatli farzandlar bugun to'ylarga tashrif buyurgan. Mana bugungi kechamizning ajoyib mehmonlari bo'lgan tarix fakulteti o'rganuvchilari, marhamat kelingizlar, sizlarni qurimizga taklif qilar ekanmiz. Aslida bu kechamizning eng katta qirolichasi Ayimgul opamiz. Ayimgul opamiz necha yillar mana shu kunlarni kutgan. Farzandimni uylantirib el oldida katta to'ylar bersam deb o'qib o'qitgan. O'zining yaxshi niyatlari bilan mana bugunga yetdi. Ayimgul opamiz, siz uchun boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Xonadoningizga kelgan kelin muborak bo'lsin. Kelinlaringizning qadami qutlug' bo'lsin. Nasib bo'lsa, keliningiz ham o'zingizga o'xshagan xizmatkor bir kelin bo'lsin deb davramizga Dastonjonni yaqin o'rtoqlari, kelingizlar yaxshi yomon kunlarni birga o'tkazgan. Qattiq non yegan bo'lsa ham birga yegan, yumshoq non yegan bo'lsa ham birga yegan. Marhamat kelingizlar, tarix fakulteti o'rganuvchilari. Azat ukamiz, Ruslan ukamiz, hammalaringizni injib yo'q. Tojikmedanam. Marhamat, dil istaklari ila sizlarga umrboqiy istaklarni qoldiradigan kamerachilarimiz davramizda Dastonjon, bugun sen uchun ham diqqatli ham unutilmas bir kecha. Yoshligingizni eslab bir kuni quchog'ingizga farzandlar yarashganda mana shu bobolari deb tanishtiradigan kechasi. Kelingizlar, sizlardan dil istaklaringizni eshitamiz. To'ylarda o'tirib, individual nasib qilsa, nevara to'ylarda o'tirib nasib qilsa, vaqt bo'llar, jonlaringiz sog' bo'lsin, to'ylar qutlu muborak bo'lsin. Ura, qo'shiqlar bosingizlar. Rahmat sizga. Bormi gapiradigan? Marhamat, Dastonjon, sen uchun atalgan shirin tilaklar bilan qabul qiling. Yon o'rtoqlaringiz ham jo'ralaringiz ham kursdosh o'rtoqlaringiz sizning yoningizda. Marhamat, san'atkorlarimiz bir musiqa bo'lsin. Barchalaringizni kelin kuyovlarimiz yoniga taklif qilamiz. Tarix fakulteti studentlari uchun davramiz to'riga yarashgan kelin kuyovlarimiz yoniga o'tingizlar. Umrboqiy istalib qoladigan rasmga tushingizlar, iltimos. Omon bo'lingizlar. Boshingiz to'ydan chiqmasin. Ilohi ataganlaringiz to'ylarga ketsin. O'ylamagan yigitlarimiz mana shunday davramiz to'riga yarashgan Daston kabi kuyov bo'lsin. Sog' bo'lingizlar. Kelajagimizda o'tgan tariximizni ham sizdan o'rganamiz. Sizlar bizning kelajagimiz, sizlar omon bo'lingizlar. Har birlaringizning xonadonlaringizga to'ylar nasib qilsin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketsin deb yana tabriklar so'z navbatini davom ettiramiz. Dastonjon, yana seni to'ylaringni qutlab, davramizga Tojikistonda birga o'qigan yana oshnolari Azot gruppasini o'rtaga taklif qilamiz. Kelingizlar. Tojikistonda o'qigan oshnolari. Azat gruppasi. Marhamat. Marhamat, chunki bugun to'yimizni ko'pchiligi Tojikistonda o'qigan yigit qizlarimiz, barchalaringizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Boshingiz to'ydan chiqmasin, har doim to'ylaringiz to'ylarga ulashib ketaversin. Buncha to'y bo'lsa, to'yimiz hech haftamiz bo'sh qolmaydi. Omon bo'lingizlar. Ilohiy ataganlarimiz to'ylarga ketsa deb yig'ilib qo'ygan bo'lsa davramizga Azat gruppasi. Tabriklar so'z navbatini Ruslan Serdar. Dostum dostum. Maşallah bana öldü mü nerede olur? Dostum, toyumuz mutlu olsun, mutlu olun, borcumuz olsun, dostum, toylarımız toy olsun. Ama sizin hocamızın yanımızda toy dikkat alacağım. Dostum, toyumuzu asla kızımızı çekilişke devam etmek için şehirci dostumuz Azad'ın sözlerini veriyorum. Nasıl dağıtılmışlar? Sadriddin babanız nima degan Sadriddin ayni? Pinjo pinjo dilbejo sassan tabassan dedi. Sadi pinjo kampirjon juda kucho deb endi bu yoq davom qilaveramiz. Ko'kda lochin burgutlar, qoya uchgan bulutlar. Yeri ko'kka sig'maydi uylanmagan yigitlar. Qiz deb aldab qucharlar, tulpor bo'lib qucharlar, tunda yoz deb qucharlar uylanmagan yigitlar. Uylanmaganlar neki bo'lar? Qiz ko'rishsa jim bo'lar. Sizga havasi kelar. Eh, uylanmagan yigitlar. Yigitlikning gashtini, kezib chaman yaxtini, surib qoling baxtini. Uylanmagan yigitlar, uylanmagan yigitlar, uylanmagan yigitlar. To'y, to'y to'yday bo'lsin. Zarchada to'yni gap bo'lsin. Zarcha xalqida shunday yaxshi kun patkanini to'ylarga buyursin. Shirin hayot to'y bo'lsin. Kelasi yil alla to'y bo'lsin. O'tin yonib kul bo'lsin, cho'ntak to'la pul bo'lsin. Oqar daryoning ovushi, kelniki gapning ravushi. Titrasinda, titrasinda bu kecha lazizbek Shovulovning bilbil ovozli tovushi. Yoningizda yarashgan go'zal yor uylanmoqdasiz. Doston do'stim, siz endi bo'ydoq emassiz. Bo'ydoqlar safidan haydalmoqdasiz. Maestra muzika Tojikiston top 5. Bir qarsaklaringiz bo'lsin. Nima bo'linglar yigitlarimiz? Dostonbek to'ylar muborak bo'lsin. Yigitlarimiz hech qachon mana shunday enerjingiz hech qachon tugamasin. Omon bo'lingizlar. Ilohiy aytganlaringiz to'ylarga ketsin. Boshingiz to'ydan chiqmasin. Salomat bo'ling. Omon bo'ling. Habibaxon, bo'yingiz bo'yiga yarashgan Dostonjon bilan qo'shiqlaringiz. Aziz to'ylar muborak bo'lsin, kelin-kuyovlarimiz qurimiz o'rtasida qolsin. Hali to'yimizda dil istaklarini bildiradigan Tojikda birga o'qiganlarimiz hali ko'p. Chunki to'yimizning yarmidan ko'pi Tojikda o'qigan studentlarimiz, omon bo'lingizlar. Har doim boshingiz to'ydan chiqmasin, ilohi ataganlaringiz to'ylarga kelsin deb Habibaxonni hurmatini zil qilib kelgan, to'ylarni tabriklab kelgan. Bayram ukamiz keling, tabriklash so'z navbatini Bayram ukamizdan eshitamiz. Marhamat. Habibaxon, ana sen uchun dil istaklarini izhor etdi. Bugungi to'yingda ham yoningda yondosh bo'lgan, Tojikistonda birga o'qib, bir komnatda senga akaligini, ukaligini qilgan Bayram ukamizning yaxshi tilaklarini eshitamiz. Marhamat. Hamda Dastonjonning Faxriddin akasi, o'rtog'i, sizni ham taklif qilamiz. Keling. Bayram bir dakika. Faxriddin akasining ham ikkala shirin tilagini qo'shaylik. Dostlar, dostum, selamünaleyküm. Yakından gelen mehmanlar size hep selamünaleyküm. Toyumuz mübarek olsun. Şey yakışıklığımızda şunu kitap olsun. Tebrikler sizlere. Sağ olun. Bayram ukamiz bilan, Faxriddinning atagan niyatlari bilan Dastonjon to'ylarini tabriklaymiz. Ilohi ataganlaringiz to'ylarda bo'lsin, to'ylarda yaxshi kunlarda diydor ko'rishib yuringizlar. Sovg'alar muborak bo'lsin. Bo'ylaringiz bo'ylaringizga yarashgan kelin kuyov bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Omon bo'lingizlar. Faxriddin akasi, Faxriddin o'rtog'i, siz ham davramizga kelsangiz bir rasmga olishingizni iltimos. Keling, endi esa Habibaxon bilan. Habibaxon bilan Tojikistonda birga yaxshi kunlarini, studentlik davrlarini birga o'tkazgan go'zal qizlarimiz, yigitlarimiz Habibaxonning kursdosh o'rtoqlari uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Tojik tojikni qo'llamaydimi? Bir qarsaklaringiz bo'lsin. Bormi gapiradigan? Marhamat, keling. Men shuncha to'y o'tkazdim, tojikda o'qiganlarning bittasining tojikcha tabrik so'zi hech bildirganini eshitmadim. Tojikni namidanam galiba. Marhamat, kelingizlar, ilk shirin tilaklaringiz bilan. Habibaxonning kursdoshlari. Mening go'zal tilaklarim bilan, davramiz to'yga yarashgan go'zal kelinimizga bo'lgan shirin tilaklar bilan seni davramizda oppoq libosda ko'rib juda sevindik degan go'zal qizlarimizning tabrigini qabul qiling. Habibaxon, sen uchun atalgan sovg'alari. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Ilohi ataganlaringiz to'ylarga ketsin. Salomat bo'lingizlar. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin. To'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat otguncha. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Bu oqshom tilaklari parvozi yuksak. Bu oqshom tilaklar tilaydi yoru birodarlaring. Bu oqshom qovushar sevishgan yurak. Orom bosh olib o'ynaydi do'stu qadrdonlaring deb Habibaxonning kursdosh o'rtoqlari sizlar uchun rasm chekyapti. Marhamat, istalik qolsa deb barcha Dastonbekni hurmatlab kelgan, Tojikistonda birga o'qigan ham kursdosh o'rtoqlarini, ham oshnolarini, Habibaxonning kursdosh o'rtoqlari, barchalaringizni bu partiyadagi qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun. Davom etamiz. Navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Siz uchun Ozodbekning deganlari kabi ovozi olamga ketgan Lazizbek Shovulov kuylaydi. Ikki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Bugun bu xonadonda nikoh to'yi bo'ladi. Aziz do'stlar, to'yxonamizga marhamat eting. Sizlar bilan to'yxonamiz nurga to'ladi. Marhamat, mana shu yerda Tojikistonda o'qib kelgan kursdosh yigitlarimiz uchun, qizlarimiz uchun tojikcha qo'shiqni aytib beramiz marhamat uchun. Qani davom etamiz. Amakimizni hurmatiga sog' bo'ling. Qani ketdik, yoshlarimiz baxtli bo'ling. Marhamat. Qani ketdik. Ашығыңды бас-бас, сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қанағып қалсын дейсің бе, жанығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш, бірақ сөз айтайын, ашуыңды бас-бас, көңілімнің көзімді көзмұндатты жас-жас, артық көремін сені өзге гүлден рас-рас. Shimmy, Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Bir qarsaklaringiz bilan to'yimizning eng zo'r o'yinchisi Daston deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Omon bo'lingizlar. Aslida to'y egasining o'zi o'yinchi ekan. O'yinchilar to'yda o'yinchilar o'ynaydi dedi. Omon bo'lingizlar. Ilohiy boshingiz to'ydan chiqmasin, otaganlaringiz to'ylarga kelsin. Dastonjon, sizni ham to'ylaringizda, barchalaringizning to'ylaringizni qaytarsin. Ataganlaringiz to'ylarga ketsin deb, aziz mehmonlarimiz, to'yimizni davom ettirar ekanmiz. Davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarga yana prezlarimizni taqdim etamiz. Kelingizlar, mana shu to'yimizni prezlar bilan to'ldirgan to'y egalaridan tashqari Dastonjon bugungi nikoh to'ylaring bilan tabriklab, kuyovlarimiz Dastonjonni Kamoljon tog'asi nomidan 150 lira prez ketdi o'yinchilarimiz uchun. Omon bo'lingizlar. Keling endi esa o'zining ajoyib o'yinlarini o'ynagan yoshlarimiz, omon bo'lingizlar. Hech oyoqlaringiz, qo'llaringiz tolmasin deb davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilardan qo'limizga Tojikistonda o'qigan studentlarimizdan davramizga Serdar ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Kelinimiz Habibaxonning Layloxon Kurustosh o'rtog'ini o'rtaga prezga taklif qilamiz. Davramizda o'ynagan go'zal o'ynagan yigitlarimizdan, shirin qizlarimizdan marhamat qilib Vepa ukamizni oq ko'ylakda o'ynagan, o'rtada zo'r o'ynagan Vepa bilan birgalikda Yunus ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Habibaxonning obadashi Azat ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Azat uchun отдельный prezimiz bor. Yunus bilan Vepa bir yerda turibdi, kelingizlar. Oq ko'ylakda, qora ko'ylakda turgan yigitlarimiz Azat ukamiz uchun marhamat. Yana davramizda o'ynagan mana shu davramiz to'rga yarashib o'tirgan oq koftochkada o'tirgan Guliston opamiz, ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, siz uchun boya ham prezga chaqirdik, keling, prezingiz bor. Yana Serdar ukamiz bilan birgalikda keling Azat ukamiz. Azat uchun yana bir prezimiz bor. Marhamat san'atkorlarimiz, keling. Yigitlarimiz bilan yarishib o'ynayman deganlar bor bo'lsa o'rtaga kelsin. Keling go'zal Layloxon singlimiz, sizga ham prezimiz bor. San'atkorlarimiz prez uchun bir muzika bosin. Marhamat Layloxon keling. Azat. Ha, o'yinchi qo'shiq tanlamaydi. Bala! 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 Yunus uchun Vepa. Marhamat. Azat. Azat. Bala! Ha! Ya! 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 Ha! Bala! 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 Hech boshingiz to'ydan chiqmasin, iloyim ataganlaringiz to'ylarga kelsin, to'ylarda har doim mana shunday diydor ko'rishib, bir-birlaringizning raqslaringiz bilan bir-birlaringizni jo'shtirib yuringizlar deb to'yimizni davom ettiramiz. Kelingizlar, endi ijozatlaringiz bilan kelin kuyovlarimizga ruxsat bersalaringiz, shirin tortlarni davramizga olib keltiramiz. Marhamat Dastonjon, Habibaxon qo'limizning o'rtasiga taklif qilamiz. Kelingizlar. Daston. Kelin kuyovlar, bugun sizning ismingiz. Yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling. Nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Chinor soya bo'lsin ona boshiga. Tollar singillarimizga halunchang bo'lsin. Umrlaringiz bo'lsin asardek uzun. Hayotingiz esa ushbu tortdek shirin. Nozik qadlaringiz hech ko'rmasin g'am. Shaqloq ko'zlaringiz hech bo'lmasin nam. Istardim uyingiz gullarga to'lsin. Istardim yo'lingiz bexatar bo'lsin. Istardim sevgingiz betakror bo'lsin. Istardim sevgan yoringiz Dastonjon Habibaxon bo'lsin. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'liga seni yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Va'dani muqaddas bilmagan odam onalari kelsin davramizga. Onajonlari davramizga kelsin. Va'dani muqaddas bilmagan odam sevgining qadriga yetmaydi sira. Sevdim deb hayotga qo'ydingmi qadam? Ko'zingni katta och, yo'lingga qara. Chin va'da sevgidan ochilgan chechak. Unga bog'liqdir axir kelajak Dastonjon. Ayimgul opamiz, Qizlargul opamiz. Marhamat onajonlari davramizga kelsin. Mana bugun sizlar voyaga yetkazgan farzandlaringiz davramiz to'riga yarashgan kelin kuyov bo'ldilar. To'ylar muborak bo'lsin. Ayimgul opamiz ham davramizga kelsin. Ayimgul opamiz davramizga kelsin, marhamat. Hayotingiz tortdek shirin bo'lsin. Kuyov jo'ralarimiz şampanskilarla. Hayotingiz şampanski kabi jo'shqin bo'lsin. Tort kabi shirin bo'lsin. Baxtli hayotingizda ona otalaringiz har doim yoningizda bo'lsin. Marhamat Dastonjon, Habibaxon. Marhamat Dastonjon. Bugun to'y kechasi shodlik ayyomi. Kuyov jo'ralarimiz olingizlar shampanskidan. Bugun to'y kechasi shodlik ayyomi. Bugun to'y kechasi shodlik tashakkuri. Qani ey do'stlarimiz ko'taring qadah. Kuyov jo'ramiz Dastonjon Habibaxonlarning baxti uchun. O'g'ling bo'lsin oltin oshiq o'ynagan. Qizing bo'lsin husniga hech kim to'ymagan. Baxting bo'lsin yoringni baxtsiz qilmagan. Yoring bo'lsin o'zgani yor demagan. Alpomishday so'zi o'tkir o'g'ling bo'lsin. Olma yuzli shirin so'zli qizing bo'lsin. Xudo taraf olib kelsin. Bir yil so'ngra shu xonadonda beshik to'yi bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qarasin. Dastonjon Habibaxon uchun, Habibaxon Dastonjon uchun yaralganlari rost bo'lsin deb kelin kuyovlarimizga atalgan. Sizlarni umrboqiy bog'lashtirib turadigan nikoh uzuklarini bir-birlaringizga taqib qo'yishlaringizni so'raymiz. Oltin uzuk taqib yo'lning qo'liga, kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatingiz shirin porloq turmush quringizlar. Oq fotiha tilaymiz, baxtli bo'lingizlar. Ona otalarning oq fotihasin mustaqil hayotga qadam qo'yasiz. Baxtingiz sevgingiz taronasini siz aziz do'stlarni to'yda kutdik biz. Dastonjon, Habibaxon, nikoh uzuklari muborak bo'lsin. Qarsaklaringiz bilan. Amon bo'ling. Dastonjon, Habibaxon, mana bugun kelin kuyov bo'ldilaringiz. Nasib bo'lsa bir yil so'ngra quchoqlaringizga egiz farzandlarga yarashsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Amon bo'lingizlar. Mana shu yoshlarimizni voyaga yetkazgan onaxonlari, sizlar uchun boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Mana shu farzandlaringizni voyaga yetkazib, nasib bo'lsa shu farzandlaringizning borlig'i bilan quvonib, quchoqlaringizga nabiralar yarashsin. Shu farzandlaringiz bor bo'lsa, shu farzandlaringizning borlig'i bilan Antaliyaga ta'tilga ketingizlar, onaxonlari. Shu farzandlaringizning borlig'i bilan Antaliyani ko'ringizlar, Parijni ham ko'ringizlar. Mana shu farzandlaringizning borlig'i bilan Makka yu Madinaga borib hoji ona bo'lish Ayimgul opamizga, Qizlargul opamizga, Suyun akamizga nasib qilsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Omon bo'ling. Dostonjon, onangiz nomidan takrordan tabriklaymiz. Boshing to'ydan chiqmasin. Ilohiy niyatlaring amalga oshib, mana bugun seni davramiz to'rida ko'rib, kuyovlik libosingni ko'rgan Ayimgul opamiz, farzandingiz to'ylari muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa keliningiz sizning to'prog'ingizdan olingani rost bo'lsin. Nasib bo'lsa quchog'ingizga bitta emas, egiz nabiralar yarashsin. Bugun farzandingiz to'yda xizmatda bo'lgan bo'lsak, nabiralaringiz to'yda ham xizmatda bo'lish bizlarga yarashsin deb kelin kuyovlarimizga yana bir bor baxt tilaymiz-da. Siz uchun vals qo'shig'i, baxt qo'shig'i. Marhamat. Kelin kuyovdir bugun sizning ismingiz. Yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling. Nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Yaxshi bo'lishing. Baxtli bo'lishing sizning uchun. Işıklar kapatın. Seyranlandım yar sevmem. Gel gülelim sevme gel, buyurup başkanı sevme. Gel gülelim ömrüme gel, senden başka yar sevmem. Gel gülelim sevme gel, buyurup başkanı yar sevmem. Ömrüme gel, sevime gel, ben yaşayan dünyama. Ömrüme gel, sevime gel, ben yaşayan dünyama. Gel gelelim ömrüme gel, senden başka yar sevmem. Gel gelelim sevime gel, buyurup başka sevmem. Gel gelelim ömrüme gel, senden başka yar sevmem. Gel gelelim sevime gel, buyurup başka yar sevmem. Sizin için. Marhamat. Hammangizlarni. Aydın yara aşkınla eriyen günden aya, nar eriyer o dildara. Qani ketdik, marhamat sizlar uchun. Geçiremedim karına. to'ydan chiqmasin, iloyi ataganlaringiz to'ylarga ketsin. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Shunday ekan, aziz mehmonlarimiz, so'ng qo'shiqlarimiz uchun bolalikni sog'inganlar bir qarsaklar bo'lsin. Omon bo'lingizlar. Sog' bo'lingizlar. Shunday ekan, aziz mehmonlarimiz, to tong otguncha bo'lsin tantana deganlarimizdek, to 11gacha bo'lsin tantana bo'ldi hozirgi zamonda. O yüzden bugungi kechamizning oxirini yakunlar ekanmiz. Aziz mehmondo'stlarimiz, qavmi qarindoshlarimiz, bugun Matiyevlar oilasini, Toshbayevlar oilasini hurmatlab izzatlab kelgan, rahmatli Ollanazar akamiz ila Ayimgul opamizning hurmatini qilib kelgan, Suyundik akamiz bilan Qizlargul opamizning hurmatini qilib kelgan barcha mehmondo'stlarimiz, davramiz to'rga yarashgan to'yimizni qiroli Dastonbek ila malikasi Habibaxonni hurmatlab kelgan mehmondo'stlarimiz, barcha barchalaringizga kelganlaringiz uchun kattadan katta rahmatlar aytamiz. Nasib bo'lsa ikkita oilaning quda qudachiliklari ming yillik bo'lsin. Dostonjon, Habibaxon, yana bir bor nikoh to'ylaringiz bilan tabriklaymiz. Baxtli bo'lingizlar. Turmushingiz umoviy dengiz kabi umoviy bo'lsin. Nasib bo'lsa hayotingiz shunday baxtli bo'lsin. Baxtli xonadoningizda baxtli kelin kuyov bo'lib yashangizlar. Quchoqlaringizga farzandlar yarashib, nasib bo'lsa bir yil so'ngra ona ota bo'lingizlar deb niyat qilamiz. Mana shuni bilan niyatlarimiz ila bugungi to'yimizning oxirini yakunlar ekanmiz. Siz aziz mehmon do'stlarimiz uchun xizmatda bo'lgan Laziz Shoulov hamda uning ijodiy guruhi siz uchun xizmat qildilar. Hamda Duman organizatsion Roman ukamizga omad tilagan holda sizni umrboqiy xotira qoldiruvchi video kamerada turgan Bahromjon ukamiz, Bahrom Production hamda Sheral akamiz, omon bo'lingizlar. Ishlaringizda rivojlar tilaymiz degan holda bugungi to'yimizning yakunini beramizda. Soyangman ortingdan ergashgan, yostig'ingman dardlaring dardlashgan, dikdirman to'ylaring o'tkazgan, unutmoq osonmas bizlarni deb Dastonjon to'ying dillarda doston bo'lsin deb to'yimizning yakunini beramiz. Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin, qo'sha qarasin, duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlardek duolarimiz siz uchun. Yoshlarimiz qo'sha qarab baxtli bo'lib, barcha barchalaringizga shunday to'ylar nasib qilsin demizda, tuningiz xayrli o'tsin, yaxshi tomoling degan holda yor yor qo'shig'i bilan kelin kuyovlarimizni kuzatib qo'yamiz. Marhamat, sog' bo'ling. Qani kuzatib qo'yamiz yoshlarimizni. Barakalla, sog' bo'ling. Qani ketdik. To'ylar muborak. O'ziga xos zo'r baxmal yigitlar, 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 Zorchining zo'r yigitlar, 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 Zorchining yigitlar. Sunnatlar, raqibi ham ulfat qilar. Mezbonlikni sunnatlar, raqibi ham ulfat qilar. Osh bermasa uyat qilar, Vodiyning zo'r yigitlar. Osh bermasa uyat qilar, Archining zo'r yigitlar. Yigitlar, yigitlar, Archining zo'r yigitlar. Yoshlarimizni kuzatib qo'yamiz, oltin ostonasiga sog'